qimmatbaho xomashyo bo'lgan ipak yetishtirishning mutlaqo yangi tizimi yo'lga qo'yildi. Ushbu sohada ishlarning mutlaqo yangi asosda yo'lga qo'yish maqsadida O'zbek ipak sanoati uyushmasi tashkil etildi. Bu yil mamlakatimizda birinchi marta pilladan yiliga 2 marta hosil olish tajribasi sinovdan o'tkazildi va ijobiy natijalar berildi. Tasavvur qilinglar, pilla xomashyosining agar o'zimizda ishlab chiqqanimizda qancha daromad bo'lardi? Mani hisob-kitoblarim bilinglar, pillachilikda biz eng kamida 500 million dollar eksport qilishimiz, bizda analarimiz bor pillachilik bo'yicha. Ota-bobolarimiz shuni qilgan. Ipak yo'liga eng katta mahsulot yetkazib bergan kim? Bizni pillakashlar, ammo bilasizmi, Xitoy 4 martagacha oladi. Tasavvur qilinglar, qancha ishchi joy, qancha mahsulot, qancha valyuta. Kimdan kam bizni? Bu yilning o'zida ipakning qayta ishlashga ixtisoslashtirilgan 10 dan ortiq yangi korxona ishga tushirildi.